Park avtomashinasi yo'l bergan. Natijada esa unga jarima yetib kelgan. Agar bu ketishga ketadigan bo'lsa, hech kim maxsus avtomashinalarga yo'l bermay qo'yadi. Bunga mas'ullar e'tibor berishsa yaxshi bo'lardi. Men o'sha joyga tushdim, o'chib ketgan, lekin men bosganimni rasmga tushirgan. 150 ming so'm jarima keldi, to'ladik. Lekin u xato, yomg'irda, qorda palasa o'sha hisoblanish kerak emasdi kamera bo'yicha. Aeroport yo'ldan ketayotganimda palasaga kelib to'xtadim, orqamdan kelib skoriy kelib turibdi. Nima qilishim kerak? Palasani bosib burdim. Mana mashinadan men tushganman. Kuni qorong'u kunlari bor. Upata ko'rinmaydi. Palasa obязательно bo'lishi kerak. Palasa chizib qo'ygan, kamera qo'ygandi, yama bor o'sha yerda. Yamadan qochish uchun palasani bosasiz. Oldi yo'lni to'g'rilab qo'ysin, palasa chizsin, pretenziya yo'q. Biz ustida turgan mana bu yo'l chiziqlarining chizilgani yaxshi. Biroq kamera bor joyda chizilgani yomon. Yo'lning har bir yerida bu aks etishi kerak. Bu ko'p sonli fuqarolarning fikri. Mazkur ish bilan shug'ullanuvchilar umuman yo'l chiziqlari chizilmagan ko'chalar borligini ham bilishmasa kerak. So'nggi paytlarda uchratyapmizki, radar va kameralar o'rnatilishi jadallashib boryapti va ko'payapti. Butun respublikamiz bo'ylab. Biroq bundan oldin nazarimizda yo'l infratuzilmasini yaxshilash kerak edi. Yo'lda chiziqlar bo'lmagan taqdirda ham haydovchi harakatlanish yo'nalishi bo'yicha o'zining chegaralarini, ya'ni transport vositasining sig'imi bo'yicha harakatlanayotgan qarama-qarshidan kelayotgan transport vositalarining harakatini inobatga olib, chegaralarini ilg'ay olish kerak. Agarda siz aytgandek yomg'ir yog'ib, qor yog'ib, yo'ldagi chiziqlar ko'rinmay qolib, jarima belgilanadigan bo'lsa, haydovchi sudga murojaat qilishi mumkin. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksda ham ko'rsatilib o'tilgan, ya'ni tez tibbiy yordamga yo'l beraman deb svetoforning taqlovchi qizil chirog'ida o'tib yoki o'sha to'xtash chizig'ini bosib yo'l bergan bo'lsa, belgilangan tartibda murojaat qilish orqali bekor qilish choralarini ko'rish mumkin. Yuqoridagi kameralar to'g'risidagi fikrlarga xalq manfaatini o'ylaguvchi mas'ullar e'tibor qaratishi juda muhim. Bu kun Nozimjon Teshayev, Baxtiyor Jalilov, Toshkent.